Yunusobod tumani Islomobod mahallasida yangi qurilgan hech kim yashamagan uylarimizni sotilyapti. Ko'rib turganingizdek ikkita yonma-yon uy faqat zerkalni tushgan. Har bittasi 3 sotix, 7 ta xonadan iborat. Uylarimizdan tashqarisiga bittadan mashina qo'ysangiz bo'ladi, ko'rib turganingizdek va tashqarisiga mana shunaqa zelenoy zona qilib qo'yilgan, archalar ekilgan. Mahallamiz ham juda ham fayzli va juda ham tinch mahalla. Mana shunaqa chiroyli qilib asfalt ham qilingan. Hozir men sizlarga chap tomonga tushgan uyimizni to'liq obzorini qilib berishga harakat qilaman. Uyumuzdagi kirishimiz bilan bu yerda darvoza xonamizda joylashgan 3-4 ta mashina bemalol sig'adi. Elektrik kar haydaydiganlar uchun 380 voltli sim ham ajratilgan. Binolarimizda 100% pishgan g'ishtdan ko'tarilgan, hovlimizdagi fasadi va devorlariga chiroyli qilib och rangdagi traversin ishlatilgan. Hovlimizdagi binolarimiz ikki qismga ajratilgan. Bu yerda etak qismida bir qavatli binoyimiz va bu yerda asosiy ikki qavatli 3-ta urvili binoyimiz joylashgan. Hovlimizda bo'lsa, bu yerda letniy kuxnani ham ko'rishingiz mumkin. Bu letniy kuxnamizdan hamma sharoitlar bor. Binoyimizdagi bo'lsa, ikkita kirish eshigi bor. Bu yerdan kirganda primoy oshxonaga kiriladi. Bu yerda bo'lsa, asosiy kirish eshigimiz joylashgan. Bu yerda bo'lsa, hovlimizdagi sanuzel joylashgan. Hozir men sizlarga asosiy binoyimizga kirib, xonalarini ko'rsatib o'taman. Videoyimiz davomida bo'lsa, etak qismidagi xonalarimizni ham ko'rsatib o'taman. Uyimizga kirishimiz bilan bu yerda koridorimizga joylashgan, mana shu joyimizga divanli zona qilib qo'ysangiz bo'ladi. Televizorga kabel va rezetka ham o'rnatilgan. Uyimiz mana shunaqa chiroyli qilib ta'mirlangan, devorlarimizga sifatli moyishiy aboy ishlatilgan. Bu yerdan bo'lsa ikkinchi qavatga ham chiqib ketsa bo'ladi va podvalga ham tushsa bo'ladi. Ikkinchi qavatga chiqishdan oldin men sizlarga birinchi qavatdagi xonalarni ko'rsatib o'tmoqchiman. Uyimizga kirishimiz bilan to'g'rimizda bo'lsa zal joylashgan. Bu xonamizning oynalari ko'chaga qaragan. Uyimizni mana shunaqa chiroyli qilib ta'mirlangan. Hozir aytib o'tganimdek, uyimizda hech kim yashamagan, yangi qurilgan uy. Pol qismimizga ham chiroyli qilib laminat qilingan, sanuzeliga bo'lsa kafel qilingan va 100% to'pli pol qilingan. Bu yerda bo'lsa birinchi qavat uchun obshiy sanuzelimiz joylashgan. Bu sanuzelimizga sifatli sanuzel jihozlari va chiroyli qilib kafel qilingan. Uyimizga kirishimiz bilan chap tomonda bo'lsa oshxonamiz joylashgan. Mana shu oshxonamizdan o'zida bemalol ovqat tayyorlab va oila davrasida televizor ko'rib ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'yishingiz bo'ladi. Hozir aytib o'tganimdek, hovli tomonga bu oshxonamizdan ham chiqib ketsa bo'ladi. Hozir endi men sizlarga ikkinchi qavatdagi xonalarimizni ko'rsatib o'taman. İkinci qavatga chiqishimiz bilan ham bu yerda koridorimizda joylashgan. İkinci qavatdagi xonalarimizdan ham hammasi razdelli, faqat koridor orqali kiriladi. İkinci qavatga chiqishimiz bilan chap tomonda ikkinchi qavat uchun zal joylashgan. Xohishingizga qarab spanli qilib qo'yishingiz bo'ladi. Xonalarimizni isitish uchun sifatli radiatorlarni ham ko'rishingiz mumkin. Hamma xonalarimizga televizorga kabel va rezetka ham qo'yilgan. İkinci qavatga chiqishimiz bilan chap tomonda ikkinchi qavat uchun obshiy sanuzelimizda joylashgan. Bu sanuzelimizga ham chiroyli qilib kafel qilingan. Bu yerda bo'lsa radiatorlik spanyamizda joylashgan. Bu xonamizning o'zini garderobnisi va sanuzeli ham bor. Bu yerda bo'lsa ikkita detska spanyamizda joylashgan. Bu yerda o'g'il bolalar uchun detska spanyamiz joylashgan va uni yonida qiz bolalar uchun detska spanyamiz joylashgan. Hozir endi men sizlarga podval qismimizga tushib, podvalimizdagi xonalarimizni ham ko'rsatib o'taman. Podvalga tushishimiz bilan chap tomonda bitta xonamiz joylashgan, dam olish xonalari, kinoteatr yoki shunga o'xshagan xona qilib qo'ysangiz bo'ladi. Podval qismimiz ham ko'rib turganingizdek tayyor, ta'mirlangan, mana shunaqa kavrlar yotqizilgan. Podvalga tushishimiz bilan o'ng tomonimizda bo'lsa xol joylashgan, bu yoni ham divanli zona qilib foydalansangiz bo'ladi. Uni yonida bo'lsa kotelimiz joylashgan, bu yerda 300 litrli boiler, bu yerda ikkitadan dux konturni kotel, nasoslari hammasi grammatli qilingan. Hozir endi men sizlarga hovlimizning etak qismidagi binoyni ham ko'rsatib o'taman. Bu binoyimizga kirishimiz bilan ham bu yerda koridorimizda joylashgan, kirishimiz bilan o'ng tomonda spanyamiz joylashgan. Bu binoyimizdagi xonalar ham tayyor, ta'mirlangan, ko'rib turganingizdek. Bu binoyimizda ikkita xonamiz bor, ikkala xonamizning ham oynasi hovliga
qaragan. Kirishimiz bilan to'g'rimizda bo'lsa, obshiy sanuzulimizga joylashgan. Bu sanuzulimizga ham chiroyli qilib kafel qilingan. Kirishimiz bilan chap tomonda ham xonamizga joylashgan. Xohishingizga qarab detskaya spalniya yoki bu spalniyamizni o'zini stolovisi qilib qo'ysangiz bo'ladi. Bu uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Bu uyimiz yoqqan bo'lsa, like bosinglar va o'z fikringizni kommentariyalarda qoldiringlar.